Bugungi ma'ruzamiz mehnat resurslari va ularni hisoblash usullari. Bu mavzu bo'yicha quyidagi reja savollarni ko'rib chiqamiz. Mehnat resurslarini hisoblash usullari bu birinchi savolimiz. Mehnat bozorini ifodalovchi statistik ko'rsatkichlar ikkinchi savolimiz. Iqtisodiy faol aholi soni uchinchi savol rejamizda. Birinchi savolda mehnat resurslarini hisoblash usullari. Mehnat resurslari quyidagi belgilar bo'yicha guruhlanadi. Birinchi navbatda bu mulkchilik shakli bo'yicha. Davlat sektorida, xususiy sektorida, tadbirkorlik faoliyati yurituvchi alohidalik. Sektorida va hokazo. Ikkinchi mehnat resurslarini hisoblashda ikkinchi guruh bu xalq xo'jaligi tarmoqlari bo'yicha. Bilasizlarki, iqtisodiyot tarmoqlari bo'yicha, xalq xo'jalik tarmoqlari bo'yicha bu masalan, ishlab chiqarishda, sanoatda, aloqa, transport aloqasida, xalq xo'jaligi tarmog'i esa bu sanoat turlari bo'yicha, iqtisodiyot sektorlari bo'yicha deganda bu davlat sektorida, ishlab chiqarish sektorida va hokazo. Bu ma'lumotlar hammasi o'sha mulkchilik shakli bo'yicha yoki tarmoqlari bo'yicha statistik hisobot shakllarida aks ettiriladi. Uchinchi guruh belgisi bu ijtimoiy guruhlar bo'yicha. To'rtinchi guruh belgisi mehnat resurslarini bu yoshi va jinsi bo'yicha. Har bir statistik hisobotda alohida beriladi. Qancha xodimlar soni ishlayapti, shu jumladan qancha erkaklar, qancha ayollar. Keyingi guruh belgisi ma'lumoti bo'yicha. Ma'lumoti bo'yicha bu oliy ma'lumotli, to'liq bo'lmagan oliy ma'lumotli, o'rtacha ma'lumotli va hokazo. Beshinchi keyingi guruh belgisi millati bo'yicha va hokazo. Shunday qilib mehnat resurslarini hisoblashda guruhlash belgili bo'yicha slaydda ko'rsatilgan eng asosiy 6 belgi bo'yicha mehnat resurslari guruhlanadi. Mehnat resurslari sonini hisoblashda quyidagi formula qo'llaniladi. Slaydda ko'rsatilgan formula. Bu slaydda ko'rib turibsizlar-ku, mehnat resurslari bu mehnat qilish yoshidagi aholi minus ikkinchi va uchinchi guruh nogironlari plus ishlayotgan mehnat yoshidagi bo'lmagan aholi soni plus ishlayotgan nogiron ishlayotgan pensionerlar, nafaqaxo'rlar. Demak, mehnat resurslari bu mehnat qilish yoshidagi aholi minus ikkinchi va uchinchi guruh nogironlari plus ishlayotgan mehnat yoshida bo'lmagan aholi soni plus ishlayotgan nafaqaxo'rlar yoki pensionerlar. Mana bu slaydda ko'rib turibsiz, statusdan olingan ish bilan band aholi soni, o'rtacha aholi soni, bu yerda bir necha dinamika va ko'rsatkichlari berilgan. 10-chi, 11-chi, 12-chi, 13-chi, 14-chi, 15-chi, 19-chi yil 3-chi chorak bo'yicha yanvar-sentyabr ma'lumotlari bo'yicha va quyidagi guruhlash belgisi bo'yicha iqtisodiy faol aholi soni, shu jumladan band bo'lganlar, shu jumladan iqtisodiy faoliyat turlari bo'yicha. Mana o'tgan slayd bo'yicha biz ko'rib chiqdik mulkchilik shakli, xalq xo'jaligi va hokazo. Mana bu statistik ma'lumotlar asosida ko'rib turibmizki, bu xalq xo'jaligi tarmog'i bo'yicha, ya'ni qishloq xo'jalikda band bo'lganlar, mana 10-yilda, 2010-yilda qishloq xo'jaligi band bo'lganlar 3,118,000 kishi bo'lgan bo'lsa, 2019-yil 3-chi chorak ma'lumotlari bo'yicha, 3-chi chorak ma'lumotlari bo'yicha, ya'ni yanvar-sentyabr davrlar bo'yicha 3,653,400 kishini tashkil etdi. Sanoat tarmog'ida qurilish, savdo, tashish va saqlash, ta'lim, sog'liqni saqlash va mana bu
Demek halk hocalegi tarmakları bu içe ahalinin gruhlanışı bu da berilgen. Band ahalinin mülkçik şakli bu içe bu da ikide şakil berilgen. Davlat sektörü de ve no davlat sektörü de işleyetken ahali sonu. Şunday kılıp, bana birinci slaytta halk hocalegi tarmakları bu içe ve mülkçik şakli bu içe mihnat resurslarının 10-19 yıl davr mobaynidagi aholi sonining taqsimlash ko'rsatkichlari, statistik ko'rsatkichlari bilan mana tanishdik. Keyingi slaydimizda mehnat resurslari va aholi bandligi. Bu ma'lumotlar 17 yil bo'yicha berilgan bilan birga bu yerda ko'rish mumkinki, mehnat resurslari bu iqtisodiyotda faol aholi soni, shu iqtisodiyotda faol aholi sonidan iqtisodiyotda band bo'lgan aholi soni ajratilgan. I alohida viloyatlar bo'yicha bu ma'lumotlar berilgan. Bu har yilda shu ma'lumotlar statusda beriladi va shu ma'lumotlarni o'rganish maqsadida 18-19 yil uchun mustaqil ravishda o'rganib tahlil qilishlaringiz mumkin. Ya'ni mehnat resurslari soni ko'paydimi, kamaydimi? Qaysi viloyat bo'yicha iqtisodiyot faol aholi soni, iqtisodiyotda bandlar 17-18-19 yil uchun ma'lumotlardan foydalanib tahlil qilish mumkin. Bu mustaqil ish sifatida, ijodiy mustaqil ish sifatida hisobga olinadi. Keyingi slaydimizda mehnat resurslarini hisoblash ikkita usuli statistikada qo'llaniladi. Birinchi usul mana slaydda ko'rsatilgan bu demografik usul. Mehnat resurslar sonini hisoblashda demografik usulida, ya'ni yoshi bo'yicha mana formulasi keltirilgan mehnat resurslari teng mehnat yoshidagi aholi soni minus qars ichida mehnatga layoqatsiz aholi soni yoki nogironlar birinchi ikkinchi guruh nogironlari va imtiyozli pensionerlar mehnat yoshida bo'lib band bo'lmagan aholi soni i plus band bo'lgan pensionerlar va 16 yoshdan kichik bo'lgan o'smirlar soni. Demak, bu yerda mehnat resurslarini hisoblashda biz demografik usulidan foydalandik, ya'ni yoshi bo'yicha aholi sonidan mehnat resurslarini hisoblash tartibini ko'rib chiqdik. Ikkinchi usul bu iqtisodiyot usuli. Iqtisodiyot usulida hisoblashda mehnat resurslarini quyidagi formula qo'llaniladi. Bunda mehnat resurslari teng haqiqiy band bo'lgan aholi soni plus uyda band bo'lganlar, ya'ni ishlamayotgan no mehnat resurslar soniga kirgan aholi soni plus o'qishda band bo'lganlar, ya'ni mehnat yoshida bo'lganlar, ammo lekin hozirgi paytda, ya'ni hisobot davrida o'qiyotgan aholi soni i ishlamayotgan aholi soni hisoblanadi iqtisodiy usuli bo'yicha mehnat resurslari i keyingisi bu mehnat birjada bo'lgan aholi soni. Rasmiy ravishda iqtisodiy usulda mehnat resurslari quyidagicha hisoblanadi. Aholi statistikani o'rganishda biz tahlil jarayonida va statistik ko'rsatkichlarni hisoblashda aholi sonining o'rtacha sonini hisobladik. Xuddi shu tartibda mehnat resurslarining o'rtacha soni ko'rsatkichi bizaga tahlil qilish uchun kerak bo'ladi. Mehnat resurslarini o'rtacha sonini hisoblashda bu slaydda ko'rsatilgan 3 formula bo'yicha hisoblash mumkin. Birinchi bu xronologik usulida, ikkinchi arifmetik usulda, uchinchi arifmetik vaznli usulda. Savol tug'ilishi mumkin. Nega 3 usul qo'llaniladi va qachonki o'sha mehnat resurslarini o'rtacha sonini hisoblashda qaysi formula qo'llanishi qaysi tartibda amalga oshiriladi?
Урташа сонны михнат ресурсла урташа сонных соплашта хронологи формула куланыки агярда михнат ресурслара бірнече давыр мобайнада шу давыр тен бөлген оралықта берілген болса ва фурсатли малыматлар берілген болса онда михнат ресурсларыны хронологик формула бойынша сопланады. Фурсатли дегенде, анық бі давыр бойынша берілген малыматлар. Яғни, масалан, 1 январь холаты бойынша, 1 февраль холаты бойынша ва хокеса. Онда біз 1 формуладан файдаланамыз. Арифметик усылда, оди арифметик усылда хсоплашта, агарда михнат ресурслары бізада 2 давыр бойынша берілген болса, яғни, башлангыч давыр ва охырги давыр. Масалан, хсобот давыры, 1 ой. Михнат ресурсларын соплашта, ойның башыдаги, 1-чи, масалан, санасы бойынша, ва ойның охырыдаги, масалан, март ойының 31-чи март холаты бойынша, михнат ресурсларының кушамыз, ва 2-ге боламыз. Келіп чығады, михнат ресурсларының орташа саны. И ахарги формула, арифметик вазли формула, кулланыладыки, агарда башангыч малыматлар, яни михнат ресурсларын соплаш үчүн, орташа көрсөткүчүн соплаш үчүн, михнат ресурслары хар хил оралыгда берилген болса, онда вазли формула сопланады. Яни михнат ресурсларын көпайтырабыз. Ошо даврнын мигдориге и боламыз уми давыр мигдориге. Шуны кылып, михнат ресурсларын орташа санына башангыч малыматларыга көрө, үчте усул бойынша соплаш мүмкүн. Хронологик, арифметик оддий ва арифметик вазинли формула бойынша соплашыбыз мүмкүн. Шундай кылып, михнат базарынын фаалдоочу статистик көрсөткүчлөрүн соплаш үчүн мына орташа михнат ресурсларын соплашны өргөндүк. Энди статистикада тахлил кылыш үчүн кайсы көрсөткүчтөр колдонулат. Мен бул слайдда көрүп турупсуздарки, михнат ресурсларын табий өсүш коэффициенти, яни табий равышта михнат жашындагы болгон аholi саны, демек бул хисобот даврында 1 марта михнат жашыга кирген аholi санын болабыз орташа михнат ресурслар саныга и көпайтырабыз 1000ге. Бутта кайсы өлчөө бирлиги болады? Промилле. Михнат ресурсларын табий өсүш коэффициентинин промилле хисобуда. Кейинги көрсөткүчүн михнат ресурсларын табий кемайыш коэффициенти, яни табий кемайыш коэффициент дегенде, хисобот даврында михнат ресурслары жашыдан өткөнлөр аholi санына болабыз орташа михнат ресурслары саныга көпайтырабыз 1000ге. Промилле хисобуда хисопланады. Яни пенсияга кеткенлер яки өлүм сабабы бойынша михнат жашыдан өткөнлөр аholi саны ТК, яни табий кемайыш аholi саны хисопланады. 3-чи көрсөткүч михнат ресурсларын табий кошумча өсүш коэффициенти. Яни михнат жашындагы жашыга киргенлер ва михнат жашыдан өткөнлөрнү айырган холда орташа михнат ресурслары саныга болабыз. Келип чыгады, михнат ресурсларын табий кошумча өсүш коэффициенти. Бул коэффициент промилле өлчөө бөлүгүндө хисопланады. Кейинки көрсөткүчүбүз механик өсүш коэффициенти. Аholi статистика өткөндө билардык, механик аholinin механик өсүшү дегенде бул келген ва кеткенлер саны. Демек, механик өсүш коэффициенти дегенде бул анык бир давлатка, вилоятка, шаһарга кошумча кирген ходымлар саны,
минус кошымча минус кеткен ходымлар саны әрсе келіп чықады механик осышка механик купайген йоке кемайген ходымлар саны йоке михнат ресурслары саны. Демек бу суратыда бу көрсеткіч хисапланады, махражыда ісе орташа михнат ресурслары көрсеткіші. Промилі хисабыда бу көрсеткіч хисапланады. Кейінгі көрсеткіч механик кемайышы коэффициенті. Яғни, агар да хисабот даврыда михнат ресурсларыге кірген, яғни, келген келген ходымлар саны кеткен ходымлар санадан кем болса, онда механик кемайыш коэффициенті келіп чығады. И промилі учебы бөлігіде хисапланады. Кейінгі коэффициентіміз механик қосымша өсіш коэффициенті. Табиғи өсіш коэффициентіге оқшаған, суратыда механик өсіштен механик кетіш коэффициентіні бөлеміз орташа механат ресурстар саныге. Кейінгі көрсеткіміз механат ресурстарының уми қосымша өсіш коэффициенті. Бұтта табиғи өсіш білен қосамыз механик өсіш жоқ кемайышны, яғни сальданы боламыз орташа механат ресурслар соныге. Промилі хисабыда хисапланады бұл көрсеткіч. Үшінші реже сауалымыз иқтисоди фаол ахвали соны. Көпінше іштіпсіздер ки, иқтисоди фаол ахвали соны, ішсізлер соны, ішчі күчі ва хоказа. Мана бу слайдымызда иқтисоди фаол ахвали соны дегенде халықаро статистик стандартларыге көра файдаланыш муддатының давамилиги да бағлы қалда анықланады. Агар иқтисоди фаол ахвалисы қысқа даврда, яғни хафта ёки бір күнге анықланса, онда фаол ахвали саны ёки ішчі күчі атамасы қолланылады. Агар узоқ даврда нисбатан хисобланса, доимий фаол ахвали саны атамасы келіп чығады. Мен бу тушунчадан келіп чыққан холда, иқтисоди фаол ахвали саны дегенде, яғни иқтисоди фаол ахвали саны таркибида иш билан бандлар ва ишсизлар саны киритилади. Мана мабу формула бўйича иқтисоди фаол ахвали саны иш билан банд бўлганлар, яғни банд бўлганларни плюс ишсизларни ҳисобга оламиз. Яғни ёки меҳнат ресурсларидан айрамиз иш билан банд бўлмаган аҳоли сонини. Бұтты хисоблаганда шуны хисобга олиш керакки, ишсизлар сони бу расмий равишда меҳнат биржада турган аҳоли сони расмий иқтисодий фаол аҳоли сони кўрсаткичини ҳисоблашда маълумотлар олинади. Иқтисодий нофаол аҳоли сони деганда бу доимий ва ishlamayotganlar va vaqtincha band bo'lmagan aholi soni hisoblanadi. Mana bu slaydimizda jami aholi sonidan iqtisodiy mustaqil aholi soni, iqtisodiy nomustaqil aholi soni, iqtisodiy faol aholi soni, iqtisodiy nofaol aholi sonini hisoblashimiz mumkin. Mana iqtisodiy faol aholi soni deganda bu iqtisodiyotda band bo'lganlar, kasallik dam olish kunlari, yillik va ta'til ish tashlaganlar va boshqa sabablari tufayli vaqtincha ishga kelmaganlar va ishsizlar sonini iqtisodiy faol aholi soniga kiritamiz. Iqtisodiy nofaol aholi soni deganda bu davlat qaramog'ida, ya'ni davlat qaramog'ida deganda bu stipendiya oluvchilar yoki pensiya oluvchilar aholi soni. Bunga talabalar va o'quvchilar, harbiy xizmatda bo'lganlar, nafaqaxo'rlar, nogironlar, nafaqani oluvchilar, nogironlar, axloq tuzatish muassasalarida bo'lganlar, ruhiy kasalxonalarda bo'lganlar va internatlarda bo'lgan, ya'ni davlat qaramog'ida davlat byudjetidan moliyalashtiruvchi bo'lgan aholi soni. Mehnat yoshidagi aholi soni, ishlamayotgan aholi soni bu ham iqtisodiy
nofor ahli sonlik tarkibiga kiritiladi. Bulardan uy bekalari, ya'ni bola tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi shaxslar, talabalar va o'quvchilar. Farqi nimadan? Mehnat yoshidagi davlat qaramog'ida. Agarda talabalar va o'quvchilar davlat byudjetidan stipendiya, ya'ni grant o'qigan bo'lsa, bu davlat qaramog'idagi aholi soni hisoblanadi. Agarda ular kontrakt asosida o'tgan bo'lsa, demak, mehnat yoshidagi bo'lganlar safiga kiritiladi. I mehnat yoshidagi bo'lmaganlar ikki toifaga bo'linadi. Bu bolalar va nafaqa olmaydigan aholi soni. Shunday qilib, iqtisodiy mustaqil aholi soni deganda mehnat yoshidagi aholi soni ishlamayotgan i mehnat yoshidan yuqori bo'lgan aholi soniga iqtisodiy nomustaqil aholi soni deyiladi. Iqtisodiy mustaqil aholi soni deganda bu iqtisodiy faol aholi soniga qo'shamiz davlat qaramog'idagi bo'lgan aholi soni. Statistikada xodimlar sonining o'zgarishlar harakatini quyidagi ko'rsatkich orqali aniqlanadi. Xodimlarning ishdan bo'shatilish koeffitsientini hisoblashda, ya'ni ishdan bo'shatilganlar sonini bo'lamiz shu davrdagi ro'yxatda bo'lgan o'rtacha soniga. Ishga qabul qilish koeffitsienti, ya'ni ishga qabul qilinganlar xodimlar sonini bo'lamiz o'rtacha ro'yxatdagi ishchilar soniga. Yana bitta ko'rsatkich mehnat resurslarini tahlil qilishda bu qo'nimsizlik koeffitsienti. Ya'ni hisobot davrida o'z rejasiga ko'ra va intizomni buzganligi natijasida ishdan bo'shatilganlar aholi soni, xodimlar soni. Shu davrdagi xodimlarning ro'yxatdagi o'rtacha soni bo'lish orqali aniqlanadi. I xodimlarning doimiy yillik koeffitsienti, ya'ni o'sha o'rganilayotgan davr yil davomida ishlayotganlar sonini shu davr bo'yicha xodimlarning soniga bo'lish orqali aniqlanadi. Umumiy aylanish koeffitsientini hisoblashda bu ishga qabul qilinganlar minus ishdan bo'shaganlarni ayiramiz i bo'lamiz o'rtacha korxonadagi o'rtacha xodimlar soniga. Bu mavzu bo'yicha takrorlanish uchun savollar. Makroiqtisodiy statistika o'rganish predmeti obyekti nima? Makroiqtisodiy statistikaning vazifalari nima? Aholi statistikaning asosiy vazifalari? Aholi sonini basharat sonini hisoblash usullari. Mehnat resurslari guruhlash birliklari, mehnat resurslarini hisoblash usullar turlari, mehnat resurslari soni qanday hisoblanadi? O'zbekiston Respublikasida 2010-2019 yillar uchun iqtisodiy faol aholi soni qanday o'zgarganini va hokazo mana bu 7 ta berilgan savollarga javob yozib, konspektda ko'rsatasizlar semestr oxirida. Shu bilan mavzumiz tugadi.